Sotilgan vakatiyalarning ikkinchi qismi 7 aprel 2024 yil. Birinchi avtomashinamiz stalnoy svetdagi Spark. Sotildimi, qaytdimi akajon? Yo, bu hozircha podvod bo'lsin. Aha, nechi bir salon ko'rdi, berilmadi? 10,5 ming salon ko'rdi. Yili nechi? 14-15. Mexanik, ha? Mexanik. Telefon nomeringiz? 93 454 77 72. Mayli, pozitsiyasi 3. Salomat bo'lasizlar aka, ishlarga omad. Stalnoy svetdagi Spark. Mana Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi ko'rib turgan Jack rusumidagi pikap avtomashinalarini keltirishni yo'lga qo'ygan. Bu avtomashinalar bilan siz tog'ga, sayohatlarga, cho'lga, balotalardan o'tishingiz mumkin. Xullas, oilaviy minadigan avtomashina. Yo'l tanlamas, polni prividni. Xullas, Bek Buxoro kanali tavsiya qiladi. Ekranda telefon nomerlar bo'ladi. Shu telefon nomerlarga aloqa chiqib, Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilyapman desangiz, sizga chiroyli chegirma qilib kompaniya tomonidan beriladi. Promokod Bek Buxoro, qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining Moskva va Moskva oblasti yashovchi obunachilari diqqatiga sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Kim agar Qozog'iston chegarasiga immigratsion to'lgan bo'lsa, kirib chiqmoqchi bo'lsa, Surov akamizning xizmatlarini taklif qilamiz. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz komfort holatda borib kelishingiz mumkin. Xullas, reyslar har kun bor. Bek Buxoro kanali promokod, ekrandagi telefon nomerlarga aloqa chiqib, Bek Buxoro kanalidan ko'rdik desangizlar, akamiz chegirmalar qilib beradilar. Xullas, Surov akamiz Buxoroni farzandi. Bek Buxoro kanali tavsiya qiladi. Xo'p, keyingi Sparkdan so'raymiz. Xo'p, aka, sotildimi, qaytdimi, yaxshimisiz? Ishlar yaxshimi, assalomu alaykum. Nechi pul savdoni ko'rdi, berilmadi? Yaxshimisiz? 6000 ko'rdi. 6000 ko'rdi, berilmadi. Yil nechi? 13. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 636. 1171. 1171. Mayli aka, salomat bo'linglar. Davay. Xo'p, Spark. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qaytdim. Nechi pul savdoni ko'rdi, bermadingiz? 3200. Yil nechi? 2007. 2007. Telefon nomeringiz? 93lik. Ayting. 704-25-25. Boshini xarajati yo'q, ha? Davay. Mana Damascha. Aka, sotildimi, qaytdimi labo? Nechiga sotildi? 4800. 4800. Yil nechi? 2007. 2007. Mayli, salomat bo'linglar. 2007, 4800 ga labo. Xo'p, Lacetti'dan so'raymiz. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechi puldan qaytdi? 8,5 qildi. Yil nechi? 13. Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomerim yo'q. Ayting. Xo'p, Lacetti. Nomerlar yo'qgan akamizni. Bu yondan Nexia 2larimiz kelmoqda va orqasidan Sparklar. Xudo xolasa harakat qilamiz. Chiroyli videoroliklarni tayyorlash maqsadida. Aka, sotildimi, qaytdimi? Assalomu alaykum. Qaytdim. Nechi pul savdoni ko'rdi, bermadingiz? 4800. 4800. Yil nechi? 12. Telefon nomeringiz, shoshmang. 91lik. 41 79 79. Davay aka, mayli, salomat bo'ling. Nexia 2. Xo'p, Sparkdan so'raymiz. Tog'a, sotildimi, qaytdimi? Yaxshimisiz? Qaytdim. Nechi pul savdoni ko'rdi, bermadingiz? 8,5 bo'ldi. 8,5 bo'ldi. Yil nechi? 22. Oxiri 8,5 savdo ko'ribdi. Akalar, Spark sotildimi, qaytdimi? A? Qaytibdi, mana. Xo'p. Avtomashinalarimiz bor hozircha mana. Endi ichkaridan syomka jarayonlarini tugatib, bu yoqqa chiqamiz deguncha vaqt ham anchagina ketib qoladi. Chunki Matiz, Spark, Damas, Cobalt'lar ikkita seriya bo'ladi, Lacetti Gentra'lar bo'ladi, Captiva, Malibu'lar bo'ladi. Nexia 1, Nexia 2'lar bo'ladi va ham allamahal bo'lib qoladi. Shungacha ana ko'rib turibsizlar, mana shuncha avtomashinamiz qoladi. Hozir ham sotilgan va qaytganlarni o'zi bitta seriya qilib bo'ldik. Hozir ikkinchi qismi ketyapti. Xo'p, harakat qilamiz, xudo xolasa nasib bo'lsa. Videorolik harakat qilamiz. Qo'ldan kelguncha chiroyli videorolik tayyorlash maqsadida. Akamizdan so'raymiz. Aka, sotildimi, qaytdimi? Yaxshimisiz? Nechi pul savdoni ko'rdi, bermadingiz? 12700 ga bermadi. 12700 ga 23. Ruskan Pro. Yurgan nechta buni? 17tami? Telefon nomeringiz? 50 lik. Ayting. 712-2090. Davay aka, mayli. Salomat bo'lasiz. Cobalt avtokreditdan bo'ladimi? Bo'ladi, ha. Mayli aka. Salomat bo'ling. Cobalt. Mana aziz obunachilar, barchasi Gentra Lacetti'lar kelyapti. İlohim
hamasi bir qatordan kesib joy beradi. Aka sotilimi qaytdimi? Nech pullardan qaytdi? 13600. 13600. Yil nechchi? 17. Telefon nomeri tezlashtiring. 94 756 7050 3. Davay, mayli, salomat bo'ling. Gentra. Aka sotilimi qaytdimi? Assalomu alaykum. Yaxshi. Sotildi. Nechiga sotildi? 20 klientlarni ham oling Qashqadaryodan bular. Aha. Qashqadaryo ketdim aka. Jamon akani ham oling, Jamon akani. 145 millionga. 145 millionga yil nechchi? 11 ming dollar. 11 ming dollar, ha? 22 avtomat. 22 avtomat 11 ming dollarga ketdi. Aka Qashqadaryoga qitiq qimmat ha bizga qaraganda. 11 ming dollar. O'sha aytdim-ku 22 11 mingga. Buxoro arzon ha aka. Shuna. Davay aka. Bitnocha bortaman. Benzinmi? Davay aka, mayli. Aka sotilim qaytdimi? Nechiga sotildi? 11200 yil nechchi? 22. 22 ha, mayli. Salomat bo'lasizlar. Mana. Xo'p. Aka sotildimi, qaytdimi? Nechiga sotildi, sir bo'lmasa? 10600. 10600 yil nechchi? 20 yil 10600 ga. Xo'p. Aka Spark sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nech pullardan qaytdi? 6500. 6500 yil nechchi? 14. 14 ha. Telefon nomeringizni ayting. 93 yil. Ayting. 684. Aha. 8820. Belan ka 5 ta qilib qo'yibsiz-ku. Davay aka, mayli, salomat bo'ling. Mana Spark. Aka jo sotilim qaytdimi? Sotilgani yo'q. Nech pullardan qaytdi? 5000dan. Yili nechchi? 2014. Telefon nomeringiz? 91 920 2200. Davay, 5000 ko'rdi bermasiz-a? Mayli aka, salomat bo'ling. Nexia 2 sariq. Xo'p. Aka sotilim qaytdim, yuravering. Qaytdi. Nech pullardan qaytdi? 3200dan qaytdi. Yili nechchi? 97. Telefon nomeringiz? 90lik. Ayting. 635. Aha. 47 77. Davay. Mana. Xo'p. To'g'ri sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechi bir savdoni ko'rdi bermadingiz? 45 million. 45 million ko'rdi, berilmadi. Yil nechchi? 9. Telefon nomeringiz? 91lik. Ayting. 827. Aha. 2612. Mayli, to'g'ajon, salomat bo'ling. Mana Nexia 2. Avtomashinamiz 2009. Sağ ol. Xo'p. Aka sotildimi, qaytdimi? Nech pulga sotildi? 8.5 ga. Yil nechchi? 2020. Barakasini bersin. 8 mingga sotildi 2020. Mana. Xo'p. Xo'p, Lacetti kelyapti. Lacetti'dan so'raymiz, Buxoro avtomobil bozoridan. Lacetti laqatoridan. Aka sotildimi, qaytdimi? Akalar sotildimi, qaytdim. 6.5 mingga baraka berdi. Baraka berdi. Yil nechchi? 10. Mayli aka. Mayli, salomat bo'ling. 6.5 mingga baraka berdi 2010. U xo'p. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nech pullardan qaytdi? 1.5. Yil nechchi? 13. Telefon nomeringiz? 90 614 12 92. Davay aka, mayli, salomat bo'lasiz. Mana. Aka sotildimi, qaytdimi, yaxshimiz? Nech pullardan qaytdi? 3100. Yil nechchi? 9. Mayli. Mana. Xo'p, Cobalt'dan so'raymiz. Cobalt avtomashinamiz. Aka sotildimi, qaytdimi, yaxshimiz? Qaytdi aka. Nech pul savdoni ko'rib bermadingiz? 8200 aka. Yil nechchi? 15. 8215-yil ko'rib berilmadi. Telefon nomeringiz? 90lik. Ayting. 080 53 38. Davay aka, mayli, salomat bo'ling. Cobalt. Sparkdan so'raymiz. Aka sotildimi, qaytdimi? Assalomu alaykum. Nech pul savdoni ko'rdi bermasiz? 6.5. 6.5 ko'rdi, berilmadi. Yil nechchi? 14. Telefon nomeringizni aytsangiz, ayting. 91. Ayting. 442. Aha. 74. Aha. 77. Mayli aka. 70 ta probek bo'ldi. Mayli aka, salomat bo'ling. Spark. Xo'p, shuning bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Ma'lumotlashim bo'yicha sizlarga qo'ldan kelguncha ma'lumot berdik. Mana ko'rib turibsizlar, avtomashinalar ham уже kamaydi, уже ko'p bo'lsa moshina purish akalarimizni moshinalari qo'lda. Endi sekin sekin kelib kelay bo'lib ketishadi. Xo'p, videoga qo'ldan kelguncha like bo'lsang. Videogamni ham oling. Aha, mana. 2004. 2004 mi velikcha? Metan. Aha. O'zim deng. Xo'p. Hammasi hazirlida. Qo'ldan kelguncha like tugmasi bo'lsa sizlar. Barchalaringizga e'tiborlaringiz uchun katta rahmat.